Декабр yilning oxirgi oyi. Telegram yilning oxirgi oyida bizni ajoyib yangi funksiyalari bilan xursand qildi. Guruhlarga kanal nomidan yozish, kontentni himoyalash va xabarlarni oson o'chirish. Bugungi videomiz aynan shu narsalardan tashkil topgan. Demak, siz bilan Sendorus sizni kanalimda ko'rib turganimdan mamnunman. Obuna bo'lish tugmasi va uning yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni esdan chiqarmang. Biz boshladik. Birinchi navbatda Telegram'ga kiramiz va qidiruvga tgraf.uz deb yozamiz va chiqqan 14 mingtalik kanalga tashrif buyuramiz. Bu mening Telegram kanalim va u yerda Telegram bo'yicha yangiliklarni yoritib boraman. Telegramning 8.3 versiya yangilanishi esa to'liq mana bu kanalga tashlangan. Yangilanishlardan bexabar qolib ketmang. Birinchi yangilanishimiz esa guruh va kanallarda himoyalangan kontent. Endi kontent yaratuvchilar materiallarni faqat ular tanlagan auditoriya ko'rishi uchun guruh va kanallardan ko'chirishni taqiqlashi mumkin. Buning uchun guruh va kanallar egalari xabarlarni uzatish imkoniyatini cheklashi mumkin. Agar uzatish cheklansa, foydalanuvchilar bevosita mediani saqlay olmaydi va screenshot qila olmaydilar. Bu funksiya faqat shaxsiy kanallarda mavjud va shaxsiy kanallar egalarigina ushbu funksiyani yoqishga haqli. Aynan o'zim bu funksiyani takrorlab ko'rib, ekranni video zaps qilgan edim. Kanaldagi kontentlar ko'rinmay qoldi. Bu esa funksiya ishlayotganini anglatadi. Xabarlarni sana asosida o'chirish. Telegram foydalanuvchilari o'z yozishmalari tarixini to'liq nazorat qila oladi va xabarlarni suhbatning boshqa ishtirokchilaridan izsiz o'chirib tashlash mumkin. Bugungi yangilanish biror shaxsiy chatdagi muayyan kun yoki vaqt oralig'idagi xabarlar tarixini tozalab tashlash imkonini beradi. Bu funksiya bo'lar gapni yozib o'sha kundagi tarixlarni o'chirib yuboradigan tanishlarimizga asqotadi menimcha. Bu funksiyani ishlatish uchun shunchaki sanani o'ziga ustiga bossa yetarli, o'shani ochib turib, sanani belgilab turib, shunchaki o'chirishni bosib yuboramiz. Bu juda oson. Ulangan qurilmalarni boshqarish. Telegramdan barcha qurilmalaringizda bir vaqtda foydalanishingiz mumkin. Qurilmalar menyusi orqali hisobingizga qayerdan kirilganini boshqarish imkonini beradi. Desktop qurilmasini tez ulash uchun yangi tugma va muayyan vaqtdan keyin nofaol ilovalarda hisobdan avtomatik chiqarish uchun sozlama kiritdik. Endi bu orqali siz qurilmalar, ya'ni telefon, kompyuterlaringizni oson ajratishingiz va ularning qaysi biriga qo'ng'iroq kelishini belgilab qo'yishingiz ham oson bo'ladi. Shaxsan menga bu funksiya yoqdi. Ommaviy guruhlarda anonim post qilish. Ommaviy guruhlar va kanal fikrlari minglab a'zolarga ega yirik hamjamiyatlarga istagan mavzuda muhokama qilish imkonini beradi. Bu guruhlardan demokratiyani himoya qilishdan tortib, muxlislar bilan suhbatlashishgacha barcha holatlar uchun foydalaniladi. Shuning uchun ushbu chatlarda xabar yuborganda kanal sifatida ko'rinish imkoniyatini qo'shdik. Bu funksiya juda ajoyib funksiya, lekin uning bitta minus tarafi sizning guruhingizda ba'zi birlar o'z kanali nomidan yozib, uni reklama qilishlari mumkin. Shuning uchun maqtanchoqlikni yig'ishtiramiz. Chaqiruv orqali hisobga kirishning yangi usullari bugundan boshlab ayrim mobil qurilmalarda Telegramdan SMS orqali kodlarni olish o'rniga login chaqiruvini qabul qilish va chaqiruv qilgan telefon raqamining bir nechta raqamini kiritish imkoniyati taklif qilinadi. Buni bilmasdan turib login qila olmasdan ba'zi birlarning asabini buzayotganligiga salom, ushbu ma'lumotni yaxshilab eslab qo'ying. Qo'shilish so'rovlariga javoblar. Biror guruh yoki kanalga qo'shilish so'rovini yuborsangiz va uning admini xabar bilan javob bersa, chatning yuqori qismida uning guruhi yoki kanal nomini ko'rasiz. Buni esa so'rovi bor guruhlarga qo'shilguncha bilib olasiz albatta. Android uchun qayta ishlab chiqilgan global chat mavzulari. Mavzularga unchalik qiziqmayman, shuning uchun mana bu videoni o'zingizlar ko'rib bilishingiz mumkin. Telegram bu mavzular bo'limini qaytadan to'liq chiroyli holatda va qulay holatda ishlab chiqishdi. Albatta buni ko'rishingiz mumkin chiroyli holatda. iOS 13 uchun matnni aniqlash. iOS 13 dan katta tizimdagi qurilmalarda Telegram chatlarining rasmlar uchun matnni aniqlash jonli matn funksiyasi kiritildi. Bu sizga klaviaturangizga tegmasdan test tanlash, nusxa olish va qidirish imkonini beradi. Bu rasmni aniqlashda jarayoni faqat qurilmangizda xavfsiz tarzda amalga oshiriladi. Bu fantastika desa ham bo'ladi. Bunaqa funksiya Androidda eslatib o'taman, iMessenger'da mavjud.
Shu bilan bugungi yangilanishlar ro'yxati deyarli tugadi. To'liqroq ma'lumot olish uchun mening Telegram kanalimdagi post bilan tanishib chiqing albatta. Siz bilan sinovimiz bo'ldi. Obuna bo'ling va trendda bo'ling.